Ustoz hayot tushunchasi paydo bo'lgandan buyon yashab kelayotgan Simo. Shu bois azal-azaldan ustoz murabbiylarga bo'lgan ishonch, hurmat, izzat o'zgacha. Ustoz deganda har qaysi inson ko'nglida chuqur hurmat, ehtirom va cheksiz minnatdorlik tuyg'ulari. Shu bilan birga hech qanday boylik bilan o'lchab va ado qilib bo'lmaydigan qarzdorlik hissi paydo bo'ladi. Inson avvalo unga bilim va ma'rifat dunyosi sari yo'l ochib bergan, uning qalbiga yuksak insoniy fazilatlar hissini singdirish yo'lida zahmat chekkan ustoz va murabbiylariga nisbatan ko'nglida hamisha minnatdorlik tuyg'usi bilan yashaydi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda ham ustozning naqadar ulug' zot ekanligi to'g'risida atroflicha so'z yuritildi. Tadbir davomida 1-oktyabr ustoz murabbiylar kuni bayrami munosabati bilan yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarni hayotga zichillik bilan tatbiq etish borasidagi samarali xizmatlari, jamiyatimizning ijtimoiy iqtisodiy hayotidagi faol ishtiroki, yosh avlodni vatanparvarlik, istiqlol g'oyalariga sadoqat, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash ishlariga qo'shgan munosib hissasi uchun bir guruh faxriylar mukofotlandilar. Xususan iste'fodagi mayor Xo'jaxonov Hakim Ma'rifjonovichga ichki ishlar organlarining faxriy xodimi ko'krak nishoni, iste'fodagi podpolkovnik Sulaymanov Aysarajiga ichki ishlar vazirining faxriy yorlig'i, iste'fodagi podpolkovnik Hamzayev Oybekjonga esa ichki ishlar vazirligining esdalik qo'l soati Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi ishtirokida tantanali ravishda topshirildi. Tadbirda mukofotlangan faxriylar so'z olib, vatanimizga vijdonan halol va sadoqat bilan xizmat qilish eng oliy burchimiz ekanligini qayta-qayta ta'kidlashib, hozirda ichki ishlar organlarida xizmat qilib kelayotgan barcha xodimlarga ham xuddi shunday e'zoz va e'tirof nasib etishini tiladilar.